Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar men boks channelidagi videoni bostamaz turib arnaga kirib videoga like bosishni unutmangizlar. Alimxanul 2 durkun absolyutki super ayqas oldindan 10 qatta. O'rta salmoqda IBF және WBO chempioni Janibek Alimxanul Amerikalik Trace Crawford bilan qo'llov bildirdi deb xabarlaydi. Canelo absolyutki chempion atog'ini qaytardi. 4-ma'murga qaragan tuni Saudiya Arabiyasining Riyad qalasida o'tgan boks kechida Meksikalik Saul Canelo Alvarez Kubalik William School'da Dörtlerдің шешімімен жеңіп, IBF belbeyini tartib alib, ikinci o'rta salmoqda qaytadan absolyut chempion atandi. Alimxanul Crawfordga qo'llov bildirdi. Sattilik deb yozibdi Janibek alimettik jelida jo'g'ari ko'tarilgan judriq emoziyasini bekitib. Crawford bilan Canelo arasındagi yildan super jekpejek. Crawford bilan Canelo arasındagi jekpejek 2025-yilning 12-qirkuyogida Las Vegasda AQShda o'tadi. Bu ayqas Go Boxing atli және promotioning alg'ashqi shou bo'ladi. Atalgan uyum UFC prezidenti Dana White bilan Saudiya Arabiyasining iri investori Turk Al-Shayxning serіктестігімен quriladi. Ko'pdegan sarapchilar men jangoylar bu кездесуді yildan boshlab boks o'qig'asi deb atab o'tir. Eski salayq Trace Crawford 2 salmoqda absolyut chempion atalgan. Sizlar boks channelidagi bo'ldi. Arnaga kirib videoga like bosishni unutmangizlar. Eng so'nggi channellar tek qana bizda bo'ladi.